Yaxshimi? Yaxshi ekan lekin. Ana bunga ham. O, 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 запрещенный joyga kerak emas, brat. Voy. Assalomu alaykum. Ey, Jinnimisan? Yadashdim. Qo'y chiqib ketadi. Ya, hozir srochni batara hali ketib beradi. Voy, kontrga pishmon boramiz kontrga. Men zo'ram deb ketdi. Bepul? Yo'q, yo'q, qimmat. Nechi pul ko'rsatdi? 50 ming ko'rsatdi. Qimmat emas, o'tgan safar 55 ko'rsatdi. 55 ming, 5 ming kamaydi. O'rta mani pulim yo'q. Hamma beraman, ha, ketdik. Sanda bor? Ha, bo'ldi. Bermasang qara. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Rahmat. Nima gap? Bormisizlar? O'rta o'zing to'laysan. Yetib boraylikmi? Keyinchi? Nima nimani ko'rasan? Biznes bo'lishinimi? Biznes bo'lib yotib tursa hamma. Yo'q, yo'q, video olmayapti, olmayapti, olmayapti. Qanaqa qizil ichasi o'chirmabdi? Yo'q, yonmayapti hali. Ko'rdinglarmi Instagramni? Ko'rdim. Qancha просмотр bo'lib ketgan. Ha, ko'rdim, gap yo'q. Evil Shohga o'xshatishgandi. Mana bu, ha, sal to'lacharoq bo'lsa Evil Shohga o'xshatishgan lekin. Mana qanaqa biz boram. Yo'q, yo'q, video qo'ymaysan. Yo'q, yo'q, video qo'ymayman. Lekin ham bittasi yetadi menga, to'g'risi. Olmay qo'ying. Mana yaxshi. O'tgan gal sizdan so'rash esdan chiqdi aka. Endi gapimiz qisqa bo'lib qoldi ozgina. Niyat qildim shu mashinani. Ha, ha, yaxshi. Qanaqa mahorati bor buni sistemalari, ya'ni Bavargan. Nima? Необычный. Mashina qanaqa, nima mahoratlari bor, nima qiladi? Buni zo'r mahorati bor. Ko'rasizmi? Так, hozir. Так, o'ng taraf сиденье. Ana. Hop. O'q bo'ladi. Qani? Yaxshimi? Hop, yaxshi ekan. Ana unisiga qo'ysan. Hop. Yaxshimi? Yaxshi ekan lekin. Ana bunga ham. O, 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 запрещенный joyga kerak emas, brat. Voy, Nima ekan u? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, просто masaj yaxshi ekan bu, sal Massaj ham bo'lagan bu. Yomon qilar ekan. O'tgan safar somsani butun yedinglarmi? Yo'q. Ha? Ushog'ini berishdi. Ushog'ini qolmabdi. Yo'q, yo'q, bor ekan. Qirg'ichdan chiqqan ushog'i bo'ladi-yu, o'shani berishdi. Yo'q. O'shani yasab berishdi. Voy. Nima shunday qilib, mana shu qo'ldan qilib. O'rtoq, cho'mchagingni titkil ekan o'zi. Chiqadimi, chiqmaydi, farqi yo'q menga. Titkili. Kim tanaylan bo'ladi? To'layman deding. Bu safar ham rozi bo'lasiz. Yo'q. Aka, yo'q, yo'q. O'rtoq, yo'q. Oldi hozir. Tushdik a? Yo'q, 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 shart emas. Boya bolalar. Avaz oxunni konsertidan zo'r bo'ldi, ishoning. 5 oling. Avaz oxun. Qo'lim o'zi borsin. Avaz oxunni konsertidan zo'r bo'ldi. Yo'q, qanchamiz o'tdi. Aka, suvingizga rozi bo'ling. Bo'ldi. Biznes! Biznes! Biznes ekan. Komfort. Aka, to'rt kishimiz. Ha, to'rt kishimisizlar? Ha? Bo'ladi? Mayli, mayli, chiqib ko'ring. Pulni xaltalardan keyin nima? Ha. Mana qarang. Ha. Ekonomda ketsak ham bo'ladi, sparkcha Nima? Qimmat ketmayapti takida. Mana. Hozir 5 ming chiqdi aka. 55 ming chiqdi. Qaysi birini chaqirding? Men chaqirdim. Nima nima chaqiruvding? Biznes. Biznes qiling. O'zi sutdekmi ishlasak biladi. Kobulcha ketaylik. Masalliga aytdim, borib pishkon kelaylik deb. Somsa nima, yarimta yeymizmi? Bo'ldi, nondorga borib endi eshigini tagida paket ochib ko'ramiz ozgina. Boshqa variant yo'q. 5 mingdan deymi? Oyoq ochilgan, katta ekan, chap oyog'i mana chap tarafga yelkasi turibdi, uni o'ng tarafga yelkasi turibdi. Mana ketaylik, birinchi marta Gamburga ketayotgan bo'lsam. Biznesda. Bu biznesmi? Biznes ekan deb. Alo. Qayerda biz Gamburgda? Yo'q, biznesga ketamiz. Narxini aytma, o'ylasa. Narxini aytma. Uyga qayda bo'lib chiqarishadi. Lakasan, 4 tashlaganmi bular 55 ming chiqdi. Aytdim o'zi Kobulda ketadi, emin deb. Nima mashina edi aka? Honda. X10 ga ketamiz. X X. Ha? X emas, 3 X qoladi hozir, ey. Honda o'yin ekanmi? Nima deysan? Voy, Honda. Ha. Shu yo'lga ketamiz, nima qilamiz? Domlaga boramiz. To'g'ri, 4 ostanovkaga 55 ming ketgandan keyin qayerga borasan boshqa? Yo'q, maza qiling. Biznes! Biznes. Biznes ekan. Komfort, komfortda bunaqa joy yo'q. Oyog'i mana bunaqa bir qolib. Перегородка joy bo'lmaydi, chop Boshida orasiga. Ismoil biladi, bu tug'ilgan kunimda bayram qilaman deb biznes qurdi biladi. Ha, yo'q-a? Tug'ilgan kuningmi? Короче, mana shu chetda tushib qolamiz, shu yerda biznesda ko'p yuraverdim. Bo'ladi. Bolalar, kalkulyator och. To'g'riga bor dedi. Ha, bolalar rozi bo'lasizlar, kamera bor. Instagramga kontent. Nima deysiz? Voy бля, Zafar! Chopdi, hop chopdi. Voy бля. Ben odam ko'rdim. Ertaga hammalarga assalomu alaykum. Biza bilmovdik, biza video registrator deb o'yladi hammalarga. Ya, pullar shart emas, roziman. Rozisiz? Roziman, roziman, честно. Yo'q, yo'q. O'zim maza qilib keldim, rozi. Bu ham rozi. Bu ham rozi. Yomon rozi bu ham, aka. Yo'q, yo'q, olib qo'yinglar. Aka? Olib qo'ying, olib qo'ying. Брат, roziman, серьезно. Честно. Yo'q, aka, sog'lik Nasib, xudo xohlasa. Yaxshi kunda ko'rishsak. Rahmat aka. Charchamanglar.